Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahmatullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda tibbning qo'llanilishi, tabobatni qo'llash joizmi, yo'qmi degan masalalar ko'rildi. Shunda so'ngida, darsning so'ngida hadis keltirildiki, bir ayol Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Allah'tan şifa sorab berişini soradılar ve o zat sorab beraman, Allah senga şifa beradi. Agar istesen sabır kılgın ve cennetke kiresen degenler de o ayol men sabır kılaman dediler. Ve bunda şunda bir xulosa kıldık ki insanda ihtiyardır davalanış ne ya bo'lmasam sabr qilishni. Va shunda ba'zi bir fikr mulohazalarini keltirdikki, ba'zi kasalliklar qiyin bo'lgan kasalliklar, yechimi aniq bo'lmagan kasalliklarda biz sabr qilamiz. Lekin har qanday holatda Allohga birinchi murojaat qilamiz, u zotdan so'raymiz, xayrli holatni so'raymiz va shifo sabablari bo'lsa unga amal qilishga harakat qilamiz. Bu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin özlerinin hayatlarından hem misallar bilen ispatlanmaqdaki o zat hem tibdan faydalanganlar, salomatlik holatda hem, bemorlik holatda hem ve başkalarga hem targ'ib qilganlar. Bugünkü dersimizde şu mavzunu devam ettiramiz. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytdilar ki 70 bin kişi cennetke hisobsiz kiradi. Ularının içi de tamg'a qo'ymaganlar, sehrga murojaat qilmaganlar, o'zlarining ko'zlari va quloqlari bilan quloqlariga e'tibor berganlar ki ular Allohga suyanganlar. Ushbu hadisning boshqa lafzi ham eslatiladi. Unda hayvonlarga tamg'a qo'ymaganlar va sehrga bormaganlar, sehrgarga murojaat qilmaganlar deyilgan ushbu lafz Imom Buxoriy rahimahullohda kelgan. Bu yerda bizning mavzumizga tegishli joyi Allohga suyanganlar. Mana o'tgan darsda ham aytdik shu borada Allohga suyanish. Boshqa bir kishilardan madad so'ramasdan Allohning o'zidan shifoni so'rash. Bu narsani mana yechimini o'zimning fikr mulohazalarim bilan buni qanday jamlaymiz bu hadislarni deganda bir fikr mulohaza bermoqdamanki, bu yerda birinchi o'rinda Allohga suyanamiz. Allohga murojaat qilib, u zotdan shifo, madad so'raymiz. Shu bilan birga agar bir sabablar paydo bo'lsa, buni Alloh bizga yuborgan bir sabab sifatida qabul qilamiz va davolanamiz. Endi to'g'ri ba'zi insonlar qarib qolgan yo bo'lmasam bir juda azoblanib qolgan bo'lsa, Allohga ro'baro kelishni istaganlar ularning ixtiyori o'zlarida bo'ladi. Allohdan demak xayrlisini so'rash mumkin bo'ladi. Davomida muallif aytadiki, ushbu asarning muallifi Alloh o'zidan rozi bo'lsin, marhum shayx olimlarning imomi Alauddin ibn al-Atar bir kuni menga ushbu so'zlarni aytdi. Barcha musulmonlar bir to'xtamga kelganki, bir nuqtaga yaqtilki, tib vositalarini qo'llash borasida hech qanday majburiyatlar yo'qligiga. Biroq boshqa bir hadis Imom Ahmaddan kelgan hadisga ko'ra boshqa bir ma'lumot borki, unga ko'ra ba'zi bir majburiyatlar ham bordir. Ushbu holatni marhum shayx Shayxul Islom Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiya aytganlar va u keltirgan, u zot keltirgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tabobat vositalarini qo'llangizlar, zero u joizdir, ruxsat berilgandir degan iboralarni keltirganlar. Mana bu yerda ushbu gapdan bilmoqdamizki, muallif Imom Suyuti ushbu asar muallifi deb Alauddin ibn al-Atarni keltirmoqdalar va bu borada yana boshqa Shayxul Islom
Taqiyiddin Ahmad ibn Taymiyani keltirmoqdalar. Demak, bularning manbalariga, bular ham mana shu tibbi nabaviy mavzusida qalam tebratganliklarindan xabar topmoqdamiz. Va buni xulosasida ham, demak, ba'zi bir majburiyatlar yo'q deganlar ham bor ekan. Umumiy olganda ixtiyor berilmoqda, bir majburiyat yo'q, lekin ba'zi shayxlar tomonidan aytilganki, ba'zi majburiyatlar bor. Zero bu narsa joiz deyilgandan keyin inson o'zini, demak, jonini asrashga mas'ul bo'ladi degan ma'no bo'lsa kerak, vallohu alam. Davom etamiz. Yana bir Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu'dan kelgan bir voqea bor. Unga ko'ra u kishidan so'rashdi. Biz tabibdan foydalansak bo'ladimi? Tabibni chaqirsak bo'ladimi? Deyishdi. Va Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu aytdilarki, javob berdilarki, u mana oldimga kelib ketgan edi. Allaqachon kelgan edi. Shunda ular so'rashdiki, ular nima deyishdi sizga? Deyilganda, so'rashganda u zot javob berdilarki, albatta Robbing nimani xohlasa qiluvchi zotdir. Deb javob berdilar. Bu Qur'oni Karimdagi oyat Hud surasining 11-chi suraning 107-chi oyatining bir qismi edi. Mana ko'rmoqdamizki, sahobalar mana shunday oyatlar bilan ham javob berishgan. Va bu yerda Alloh nimani xohlasa shuni qiluvchidir. Ya'ni bu yerda o'sha tabib Allohning o'zi va u xohlaganini qiladi degan ma'no yotibdi. Bir kuni Abu Dardodan so'rashdi. Nimaga shikoyat qilasiz? Nima shikoyatingiz bor deb so'rashdi. U zot javob berdilarki, bir yomon amallarimga shikoyatim bor. Shunda undan u kishidan so'rashdiki, nimani istaysiz? Va u zot javob berdilarki, Allohning rahmatini istayman. Shunda ular yana so'rashdi, sizga yoningizga biror bir tabibni chaqirib kelsak bo'ladimi? Deyishdi. U zot javob berdilarki, menga kasallik dardni yuborgan zot o'zi menga tabibdir, dedilar. Mana shunday ko'rib turibmoqdamizki, ulug' sahobiylar, tabiinlarda ham mana shunday Allohning o'ziga suyanish shu darajada bo'lgan. Dard beruvchi ham, shifo beruvchi ham Alloh o'sha tabibdir degan ma'noda javob berishgan. Davom etamiz. Bir kuni bir necha kishilar o'zlarining ustozlarini ko'rgani kelishdi ziyoratlariga. Uyga kirib ular aytishdiki, sizning yoningizga bir tabibni chaqirsak bo'ladimi? Deyishdi. Ustozlari javob berdilarki, uning, ya'ni o'sha tabibning barcha ilmi va barcha uning dori vositalari menga taqdir qilingan narsani to'xtatib qololmaydi, degan ekan. Bularga endi sharh berishga hojat yo'q deb o'ylayman. Lekin biz aytaylik, to'g'ri deymiz, taqdirdagini hech narsa o'zgartira olmaydi. Lekin mana shu bir dori balki o'zgartirishi ham taqdirimizda yozilgandir balki deymiz. Shuning uchun biz taqvo bilan birga davoni talab qilib, Allohdan so'rab davolanishga ham haqlimiz deymiz. Bu ko'pchilik ulamolarning shunday iboralari bor. Ushbu asarning muallifi, Alloh rozi bo'lsin, bir narsaga e'tibor berdi dedi. Insonning salomatligining bog'liqligi, haqiqiy bog'liqligi bu qalbini Allohga suyanishi. Ya'ni bu yerda muallif aytmoqdalarki, inson salomatligi bu Allohga suyanish, asl bog'liqlik mana shunda. Allohga qanchalik suyansa, Allohdan qanchalik so'rasa, inson shunchalik jismi va ruhi sog'lom bo'ladi demoqdalar. Mani nazarimda bu hech ham dori vositalarini qo'llashga
usullarni qo'llashga teskari emasdir. Va ko'p holatlarda ushbu davolanish vositalarini qo'llash bir vaqtning o'zida Allohga suyanish bilan ham bog'liqdir. Ya'ni shu ham birgadir degan ma'noda. Bu juda muhim so'zlar. Juda ba'zilar shuni tushunmaganlar ham bor-da. Shuning uchun aytilmoqdaki, ba'zilar juda taqvoni faqat Allohning o'zidan kutish, o'zi shunday shifo berib yuborsa deydi. Lekin bu dori vositalarini qo'llashga qarama-qarshi emas deb muallif keltirmoqda. Ya'ni siz dori vositalaridan foydalanishingiz bu Allohga suyanishga teskari emas, taqvoga teskari narsa emas. Agar siz Allohning o'ziga murojaat qilib shifosini so'rasangiz, Alloh taolo sizga bir dori vositasini yoki bir tabibni sizga yo'llantirsa, uni inkor qilishingiz o'sha so'ragan narsangizga teskari bo'lib qolmaydimi degan savol paydo bo'ladi. O'shaning uchun agar Alloh taolo shu holatda sizni qoldirsa, bir tabib izlasangiz, topmasangiz, dori vositalari kor qilmasa, unda albatta sabr qilasiz, Allohdan yana xayrli demak yakunni so'raysiz. Aks holda harakatda bo'laverasiz. Xullas, kalom aqlli, hakim, tabib qilishi lozim bo'lgan narsani ado etadi. So'ng Allohga suyanadi va natijani aynan Allohdan deb biladi. Uning harakatining natijasi Allohdan deb biladi. Lekin qo'lidan kelgan ishni amalga oshiradi. Imom Suyuti rahimahulloh ajoyib qilib mana shularni ham e'tiqodiy tomondan ham tibbiyot nuqtai nazaridan go'zal ravishda izoh bergan ekanlar. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, Allohga iymon keltiringlar. Allohga iymon keltiringlar. Lekin tuyani bog'lab qo'yingizlar deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuningdek uyingizni eshiklarini yopib yuringizlar, yopib qo'yingizlar deganlar. Endi bu so'zlar keltirilayotgani bizga o'sha hadislarni eslatadi. Bu yerda keltirmagan bo'lsa-da biz sharh sifatida aytamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga murojaat qilishganda sahobalar, misol uchun bir sahoba men shu tuyamni bog'lab qo'yib tavakkal qilaymi yo bog'lamay turib tavakkal qilaymi? Aytaylik bir o'tli joylarga olib kelib bog'lab qo'yaymi, bog'lamay qo'yaymi deganlarida bog'lab qo'yishni bog'lab qo'ygan holda, ya'ni ketib qolib, yo'qolib qolmasin va shu holatda keyin tavakkal qilinadi. Bog'lamay qo'yib tavakkal qilish u ketib qolishini bilgan holatda undaqangi tavakkal qilinmaydi degan ma'no. Yo bo'lmasam uylarni yopib qo'yish. Yotishdan oldin kechqurunda uylarni yopib yotish kerak eshiklarini. Aytib bo'lmaydi har qanday holat bo'lishi mumkin. Demak, tavakkulni agar umuman Allohga suyanish kuchli shu darajada bo'lish kerak, uyni ham eshigini ochib qo'yib, tuyani ham bog'lamay qo'yinglar degan bo'lardilar. Agar tavakkulning asl mohiyati shunaqa bo'lsa, Allohga suyanishni degan bo'lardik. Lekin unday qilmadilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aynan tuyani bog'lab, keyin tavakkal qilinglar dedi. Uyni eshiklarini yopib, keyin tavakkul qilinglar dedilar. Tavakkal. Endi bu iborada ham ozgina farq bor. Bunga hozir kirishmaymiz. Menga kelsak dedi muallif, men 3 kun bir g'orga kirib olaman. Balki mening dardim surunkali dardga aylanar. Va tabobat vositalari, men qo'llaydigan tabobat vositalari balki menga foyda berar. Balki foyda berishi bilan birga
u menga bir zararli odatga ham aylanishi mumkin. Balki u men uchun bir samarali bo'lar, balki samarasiz bo'lar deb ushbu gaplar bilan yakunlaganlar. Bu nima degani? Agar demak bemor bo'lsam, shu bir g'orga kirib olsam 3 kun balki demoqda. Mening dardim surunkali bo'lib ketar. Tib vositalari men qo'llaydigan menga bir zararli odatga aylanar. Balki foyda berar, balki foyda bermas. Bu yerda bir necha mulohazalar paydo bo'lishi mumkin. Muallif o'zlariga ixtiyor bersa, bir g'orga 3 kunga kirib ketgan bo'lardim demoqda. Shu bilan birga o'zlarining dardi surunkali bo'lib, tib vositalari bir yomon odatlarga aylanib foyda berishi ham mumkin, bermasligi ham mumkin deyishi. Bir tarafdan bu kirib ketganim bilan yaxshilik bo'lmaydi, surunkali holatga keladi, menga bir zararli bo'lishi mumkin ham demoqdilar. Ikkinchi tarafdan o'shani keltirgan holatda bu narsa zarar ham bo'lishi mumkin demoqdilar. Ikkinchi tarafdan demak baribir ham foyda bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin, uni men bilmayman. Balki o'sha g'orga kirib men bir darddan qutulish uchun Allohga demak yolvorib so'rab o'sha yerda kunimni ko'raman. Shu darajada Allohga men suyanaman degan bo'lishlari ham mumkin. Vallohu alam. Bu yerda demak ko'rib turibmizki, o'zlari ixtiyor qilmoqdalar mana shunday holatda g'orga kirib ketishni. Balki bu ular uchun bir tashqaridagi kasallik, yuqumli kasallikdan bir himoya bo'lar. Agar aytaylik bir vabo tarqalgan bo'lsa, bu ma'nosi ham bo'lishi mumkin. Ya'ni men vositalarni qo'llayman. Indamay, demak, boyagi yuqumli kasallikka duch bo'lmasdan bir joyga kirib olaman. Ya'ni saqlanish vositasini qo'llayman. Surunkali bo'lib qolar holatim, yaxshi bo'lar yoki yomon bo'lar, foyda berar, foyda bermas, lekin men harakat qilaman. Shu darddan uzoqroq bo'lishga degan ma'no ham bo'lishi mumkin. Mana shu fikr mulohazalar bilan Imom Suyuti rahimahullohning ushbu mavzudagi keltirgan ma'lumotlarini yakunlaymiz. Keyingi darsimizda tabibni chaqirish masalasi ko'rilar ekan. Borasida tabibni demak uyga chaqirish yo bo'lmasam shu bemorning yoniga chaqirishga nisbatan bo'lgan ma'lumotlarni keltiriladi. Sog'omon bo'lingizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.